Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar, aziz yurtdoshlar, hurmatli ommaviy axborot vositalarining xodimlari. Xabaringiz bor, ertaga Vatan himoyachilari kuni mamlakatimizda keng bayram sifatida nishonlanyapti va kuni kecha shu munosabat bilan muhtaram prezidentimizning ham tabriklari o'qib eshittirildi Vatan himoyachilari kuni bayrami munosabati bilan. Va mana shu bayram arafasida barcha vazirlik idoralarida, barcha joylarda mana shu bayram munosib kutib olinyapti. Shu munosabat bilan bugun O'zbekiston Respublikasi O'z arxiv agentligi tashabbusi bilan bayram munosabati bilan Milliy matbuot markazida matbuot anjumani tashkil etilyapti va odatdagidek mana shu Milliy matbuot markazida tashkil etilgan matbuot anjumanimiz axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi loyihasi asosida UzReport telekanallari bilan hamkorlikda bugungi matbuot anjumanimiz to'g'ridan-to'g'ri efirga uzatilyapti va men sizlarga spikerlar bilan tanishtirib o'taman. Demak, Ulug'bek Yusupov O'z arxiv agentligi direktori, Shuhrat Yusupov mudofa vazirining madaniy ishlar bo'yicha maslahatchisi, G'alaba bog'i yodgorlik majmuasi boshlig'i hamda Anvarjon Aliyev O'z arxiv agentligi axborot xizmati rahbari. Muhtaram yurtdoshlar, sizning e'tiboringizga bugungi mavzuni ham e'lon qilib qo'ysak, demak, bugungi mavzuyimiz askar maktublari va O'zbekiston-Turkiya aloqalari hujjatlarida kitob albomlari taqdimotini o'tkazamiz. Ulug'bek avvalo bugungi ertangi bayram munosabati bilan sizlarni tabriklaymiz va mana shu bayram munosabati bilan bo'lib o'tayotgan tadbirda, demak, mana shu mavzu yuzasidan dastlabki so'z navbatini sizga bersak, marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, aziz matbuot anjumani ishtirokchilari. Aynan bugungi matbuot anjumanimiz Vatan himoyachilar kuni munosabati bilan o'tkazilmoqda va ushbu kun munosabati bilan mana Mudofaa vazirligi hamda O'z arxiv agentligi tomonidan ajoyib bir tuhfa tayyorlangan. Ya'ni askar maktublari kitob albomining taqdimoti bu tayyorlangan. Ya'ni kitobimiz haqida agarda aytadigan bo'lsak, umuman olganda bu kitobimizning asosiy mazmunlari ham aynan ushbu kitob nomidagi monand bo'lgan askar maktublaridan iborat bo'lgan kitob albom. Va arxivlarimizda bugungi kunda aynan mana shu urush davrida, ikkinchi jahon urushi davrida yozilgan askarlarning frontdan yozilgan maktublarning saqlovi ta'minlanadi. Bu saqloviga agar aytadigan bo'lsak, juda ham ko'p maktublarni siz guvohi bo'lishingiz mumkin. U yerda o'sha jangchilarni o'z ota-onasiga, o'zini singlisiga, yoki bo'lmasa yoriga, yoki bo'lmasa do'stlariga, yaqinlariga yozgan maktublar asosan mana shunday maktublar tashkil etadi. Ushbu kitob albomimiz haqida agarda aytadigan bo'lsak, jami 150 dan ortiq mana shu kitob albomimizdagi 150 dan ortiq maktublarni biz bu yerga joylaganmiz. Va albatta biz shu saralanganlarini qo'yganmiz, lekin bu degani barcha maktublar bu yerda bor degani emas. Yana siz guvohi bo'lishingiz mumkin, bu yerda o'sha she'riy misralar bilan yozilgan mana shunday maktublarni guvohi bo'lishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa o'sha to'g'risini aytamiz, ba'zi hollarda ko'rishingiz mumkin, o'sha jang maydonidan yozilgan maktublarda beixtiyor agarda unga kiradigan bo'lsangiz, ba'zilarida albatta ko'z yosh qilishingiz ham to'g'ri keladi. Chunki juda ham bir ta'sirli maktublar bor. Bu albatta arxivlarimizda saqlanayotgan maktublar bu yerda. Lekin yana biz rejamiz bo'yicha fuqarolarimizning ham qo'lida bor maktublar mavjud. Aynan ularni ham biz kitob albom sifatida chop etish niyatidamiz. Bu keyingi bosqichlarimizda bo'ladi, lekin bugungi taqdim etayotgan mana shu kitobda siz juda ham ajoyib bo'lgan mana shunday maktublarni guvohi bo'lishingiz mumkin. Yana bir narsani aytishimiz mumkin, kitob albomimizda biz shunday qilib tuzganmizki, ya'ni maktubni o'zini ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi va albatta uning mazmunini ham o'zbek tilida ham rus tilida o'qish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Va bulardan tashqari biz bu kitob albomini ham elektron nusxasini taqdim etish imkoniyatini ham yaratib beramiz. Buni o'sha Mudofaa vazirligining veb-saytida va O'z arxiv agentligining veb-saytida ko'rishingiz mumkin.
Umuman bu kitobning yaralishiga biz 1,5 yil vaqt sarfladik. Umuman olganda arxivchilar va mudofaa vazirligining mana xodimlari juda ham katta mehnat qilindi. U yerdagi har bitta shu maktubga yondashib, har bitta maktubni shu saralab, u yerdagi o'sha tarjima ishlari bo'ladimi yoki bo'lmasa uni shu tahrir ishlari bo'ladimi barchasiga albatta mana shu o'zini mehnatini ayamagan jamoadoshlarimizga o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz. Va bundan keyingi bu kitob albomimizning keyingi shu bosqichlarini ham biz aytib o'tamiz. Bundan ham qiziqarli bo'lishiga biz albatta ishonch bildiramiz. Yana bir narsasini aytishimiz kerak. Endilikda mana 2-chi jahon urushiga oid shu mavzuga oid bo'lgan tadqiqot ishlarini amalga oshirayotgan bizni tarixchilarimiz, olimlarimiz bo'ladigan bo'lsa, ular uchun tayyor mana shunday bir ajoyib bir manba bo'ldi. Ya'ni ular har bitta maktubni qarab arxivimizda o'rganishlarga hojat bo'lmaydi. Sizga mana eng saralanganlari va eng shu noyob bo'lganlarini biz yig'ib berganmiz. Umuman olganda 2-chi jahon urushiga oid bo'lgan hujjatlarni biz arxivlarimizda doimiy saqlaymiz. Hattoki mana biz aytamiz, shaxsiy tarkib hujjatlari 75 yil saqlanish kerak bo'lsa ham, lekin 2-chi jahon urushiga oid bo'lgan shaxsiy tarkib hujjatlari bu doimiy saqlovga kiritilgan. Shuning uchun qo'rqmasdan bizni shu tarixchilarimiz, tadqiqotchilarimiz mana shunday hujjatlardan foydalanishlari mumkin. Biz alohida veb-sayt ham yaratganmiz, xotira veb-saytlarimizni u yerda ham va Mudofaa vazirligining ham maxsus veb-saytlari bor. U yerda ham mana shunday ma'lumotlarni guvohlari bo'lishi mumkin. Albatta bu kitoblarimiz arxivimizda ham bo'ladi va Mudofaa vazirligining ham mavjud shu o'quv xonalarida, shu muzeylarida ham o'rin egallaydi va u yerda borib tashrif buyurgan holda undan ham foydalanish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Va bir narsani ham aytib o'tishimiz kerak. Kitob arxivlarimiz tomonidan kitob albomlarini chiqarish amaliyoti bu bir necha yildan beri davom etmoqda va biz mana shu kun 2-chi kitobimizni ham taqdimotini o'tkazmoqdamiz. Bu kitobimiz albatta O'zbekiston va Turkiya aloqalari hujjatlarda deb nomlangan kitob albomimiz hisoblanadi. Xabaringiz bor, biz 2019 yilda Turkiya davlat arxivlari bilan hamkorlik aloqalarini o'rnatgan edik va mana shu hamkorlik aloqalarimiz natijasida O'zbekistonga oid bo'lgan 150 dan oid juda ham 150 dan oshiq bo'lgan O'zbekistonga tegishli bo'lgan hujjatlarni Turkiya davlat arxivlaridan nusxalarini olib kelishga erishgan edik. Va Turkiya davlati ham o'ziga tegishli bo'lgan hujjatlarni o'sha nusxalarini olgan edi va biz mana shu ikki taraflama aniqlangan hujjatlarni biz saralab uni bir alohida kitob albom shaklida chiqardik. Bu kitob albomimiz ham mana 113 ta hujjatni o'z ichiga olgan. Bu hujjatlarni agarda siz ko'radigan bo'lsangiz, u yerdagi o'sha xonliklar davridagi umuman o'sha o'zbeklar va turklar orasidagi diplomatik munosabatlarni yoki bo'lmasa mana o'sha haj ziyoratiga borgan yurtdoshlarimizni bo'yicha ma'lumotlarni mana shu kitob albomida ko'rishingiz mumkin. Bu kitob albomida esa har bitta o'sha hujjatlarni o'zini nusxasini ko'rishingiz mumkin va albatta uni turk tilidagi va o'zbek tilidagi tarjimalari bilan ham tanishingiz mumkin. Ya'ni mazmunlari bu yerda yoritib berilgan. Bu ham albatta bizni tarixchilarimiz uchun va shu manbashunoslarimiz uchun juda ham yaxshi katalog sifatida xizmat qiladi, chunki bu yerda o'sha ko'pgina mana tarixchilarimiz bizga murojaat qilishardi, shu Turkiya davlatidagi arxivlarga borib ishlashlariga to'g'ri keladigan holatlar ham bo'lardi. Mana endi u yerga borib ishlashlariga hojat yo'q. Biz u yerdagi shu hujjatlarni, aynan bizga tegishli bo'lgan hujjatlarni bu yerda jamlaganmiz va bemalol mana shu kitobdan foydalangan holda o'z ishlarini ham amalga oshirishlari mumkin. Va biz bundan keyin ham bu mavzudagi kitoblarimizni davom ettiramiz. Chunki Turkiya davlat arxivlarida juda ham ko'p hujjatlarimiz ko'p. Ya'ni O'zbekistonga tegishli bo'lgan hujjatlar va bular bo'yicha ham biz yaqindan ular bilan hamkorlik qilishimiz kerak bo'ladi. Biz mana o'tgan yil ham mana shu kitob albomini taqdimotini u yerda Turkiya davlatida ham o'tkazganimizda juda ham katta qiziqish bo'ldi u yerda ham va hattoki o'sha tariximizga bo'lgan qiziqish, umuman bizni yurtimizga bo'lgan qiziqish juda ham katta u yerda. Va hattoki boshqa bir o'sha vazirlik idoralaridan ham
Mana shu yo'nalishi bo'yicha ham hamkorlik qilish takliflari kelib tushgan bizga. Shuning uchun biz agarda shu tarixchilarimiz yoki shu olimlarimiz bo'ladigan bo'lsa, ular ham mana shu loyihalarimizda ishtirok etishlari mumkin. Biz bizni tariximiz ular bilan juda ham uzviy bog'liq. O'zingizning xabaringiz bor. Mana shu tariximizni yana ham yaxshilatib, yaxshi yoritib berish albatta bizni burchimiz hisoblanadi. Rahmat. Ulug'bek, endi bir savol tug'iladi. Avvalo mana shu ikkita kitob taqdimoti bilan sizlarni tabriklayman. Juda ham katta bir mehnat va ikkala kitob ham albatta mana shu matbuot anjumanimiz ko'rib turgan butun xalqimiz tomonidan katta qiziqish bilan o'qiladigan kitob desak albatta mubolag'a bo'lmaydi. Endi so'nggi 4-5 yil davomida shu 2-chi jahon urushiga bo'lgan bizda munosabatlar o'zgardi. Chunki tarix qanday bo'lsa, shu bor bo'yicha shuni namoyish qilib, shuni o'rganishga juda katta e'tibor qaratilyapti. Endi mana shu tomoshabinlarimizda eng katta hozir ikkinchi bir masala, mana kitob chop etildi, lekin uni kitobxonlar qo'liga yetkazib berish. Xalqimiz albatta mana shu askar maktublari kitobini ham yoki bo'lmasa mana O'zbekiston-Turkiya aloqalariga oid kitoblarni ham o'quvchilar soni hozir ortishi tabiiy. Endi mana shu har ikkita kitobni ham mana shu kitobxonlar qo'liga yetkazib borish, buni elektron variantlari ham bo'ladimi yoki xalqimizga buni yetkazish borasida qanday ishlar amalga oshiriladi, keyingi etaplarda shu bo'yicha bir ma'lumot berib o'tsangiz. Albatta, bizni bu kitobdan maqsadimiz bitta, ya'ni bizning yurtdoshlarimiz ko'proq o'sha bizning tariximizni, bizdagi mana shu jang maydonlarida o'sha askarlarimizni qanday ruhda shu jang qilganliklarini ko'rsatish bizning asosiy maqsadimiz. Bu kitobni chiqarib yoki qandaydir bir daromad olish emas. Shuning uchun biz mana yana aytib o'taman, bu kitobimizni elektron nusxalarini ham biz veb-saytlarga joylaymiz. Ham Mudofaa vazirligidan, ham O'z arxiv agentligi veb-saytlaridan topishlar mumkin bo'ladi. Va albatta bu kitobni ham o'sha arxivlarimizga tashrif buyurib o'qish imkoniyatiga ham egalar, chunki arxivimizda bizda o'sha o'quv zallarimizda bor. O'quv zallarimizda bepul foydalanish imkoniyatiga egalar u yerdan ham tashrif buyurgan holda kitob bilan tanishib, bemalol mutolaa qilishlari mumkin. Agarda sotib olish xohishi bo'ladigan bo'lsa ham, buni ham biz albatta tashkil qilib beramiz. Lekin albatta buni bepul foydalanish, bepul olish, umuman o'qish imkoniyati birinchi shu imkoniyat bo'ladi bizda. Ulug'bek, o'tgan xabarimiz bor. Mana Turkiya safarlarida bo'ldingiz va O'zbekiston-Turkiya munosabatlarida eng aniga nima deymiz, kitoblar bu qadar keng miqyosda chop etilmagan edi-da. Mana shu O'zbekiston-Turkiya aloqalari hujjatlarida kitobi mana Turkiya birodarlarimiz tomonidan qanday qabul qilindi? Shu to'g'risida ham bir ikki oz ma'lumot berib o'ting. Albatta, bu jarayonning o'zi juda ham qiyin kechdi, shuni aytib o'tishimiz kerak, chunki bu kitobimizga mana 2 yildan ortiq vaqtimiz ketdi. Aynan bu munosabatni o'rnatganimizdan keyin har bitta hujjatni o'zini alohida o'rganib chiqildi. Alohida mana shu milliy arxivimizni xodimlari shug'ullanib u yerdagi, chunki ba'zi bir o'sha manbalarimiz bu arabiy yozuvda yozilgan ko'pgina manbalarimiz yoki bo'lmasa rus tilida yozilganlar bor, eski o'zbek tilida yozilganlar, turk tilida yozilganlar ham bor edi. Bu yerda demak bir necha tilni biladigan bizni nafaqat bu tarjimonlar, balki uni shu olimlarimiz, tarixchilarimiz bo'lishi kerak edi va mana shunday bir guruhni biz tashkil etdik va 2 yil davomida ular har bitta manbani o'rganib, har bitta manbani tarjimasini qilib, uni o'sha kitobxonimizga sodda tilda yetkazib beradigan qilib chiqardik. Va qiziqish juda ham katta bo'ldi. Mana Turkiya davlatining o'zida ham hattoki bu kitobimizni o'sha ko'rib ilhomlanib boshqa o'sha vazirlik idoralaridan ham, o'sha tarixchilardan ham juda ham katta shu takliflar kelib tushdi. Kelinglar mana bu mavzuni olib chiqaylik, xuddi shu shaklda boshqa bir mavzuni olib chiqaylik degan, hattoki mana 2-chi jahon urushi shu mavzusiga ham ular juda ham o'sha qiziqishyapti. Shuning uchun keyingi bosqichlarimiz albatta bu yo'nalishda bo'ladi. Biz davom ettiramiz bu yo'nalish. Rahmat. Shuhrat aka, endi men so'z navbatini sizga bersam, albatta mana shu askar maktublari kitoblari mana chop etilishida O'zarxiv agentligi mana rahbariyati sizlar bilan hamkorlik qilinganligini ko'p e'tirof etishyapti, katta mehnat talab qilinganligi. Endi mana shu askar maktublari kitobini chop etilishda umuman sizlarni yordamlaringiz, hamkorlik qanday bo'ldi? Shu to'g'rida ham to'xtalib o'ting. Assalomu alaykum. Tadbir ishtirokchilari, hurmatli yurtdoshlar, darhaqiqat mana yuqorida bizga Ulug'bek Murtaliyevich tomonidan juda katta ma'lumotlar berildi ushbu kitobni yaratilish to'g'risida. Men ushbu yuqoridagi bildirilgan fikrlar, so'zlarga qo'shimcha qilib shuni aytmoqchi edimki,
Demek bu boradaki işler, demek köplab bundan aldığı kitap alımlar diyen bugün nuskalar. Aynen şu asker maktublarına ait bugün malumatlar. Lekin bu kitabın, demek bundan aldığı o şey çıkarılgan kitap alımlardan aynen asker maktubları diye namlanışı. Bir yerde toluk kitapta o şey ikinci han uruşudaki vatandaşlarımızın frontten, front ortaya uzun yakınlarına, otaonalariga, akavkalariga, yoki masalan bu demak front ichidan o'zining farzandlariga yozgan demak kechinmalar. Va mana shu yerda demak bizning mana shu kitobimizni demak chop etish jarayonida mudofa vazirimiz shu narsaga e'tibor berdilarki, demak bu dedi g'alabaning kaliti bo'lgan ekan. Mana g'alabani qanday qo'lga kiritgan, buni siri nimada bo'lgan, 2-jahon urushida o'sha demak aynan g'alaba qozonishimizga mana shu demak askar maktublar, ya'ni front ortidagi o'zining yaqinlaridan, ota-onalaridan, oilasidan, farzandlaridan, amakilaridan xat olganligi o'sha jang maydonlaridagi vatandoshlarimizga katta bir ruh bag'ishlagan ekan, ruh bag'ishlagan ekan. Mana shu kitobda, mana shu yerda demak yozilgan o'sha xatlarni o'qisangiz, ular har xil demak qog'ozlarga yozilgan. U davrda endi urush davrida o'sha qog'oz ham yetishmasligi bo'lgan, qiyin bo'lgan. Har xil qog'ozlarda karton bo'laklarga ham yozgan, daftar varoqlariga ham yozgan. Mana yuqorida aytildi, shu mana shu maktublarimiz ham har xil tilda yozilgan ekan. Ayrimlari o'sha demak lotin alifbosida ham yozilgan, kiril alifbosida ham yozilgan, arab tilida ham yozilgan va o'sha demak butun o'sha milliy arxiv fondida turgan shu xatlar va biz o'sha mudofa vazirligimiz G'alaba bog'i yodgorlik majmuasidagi xatlar xalqimiz tomonidan topshirilgan, shu bilan birgalikda viloyat arxivlaridagi xatlar, arxivlarda joylashgan xatlar, kino foto fonddagi ma'lumotlardan demak o'sha durdonalari olib bu demak kitobda demak nashr qilindi. Juda ham biz o'zimiz ham mana shu kitobni tayyorlash jarayonida ishchi xodimlarimiz bir deylik maroq bilan ishladik, sababiki har bitta xatning ortada qiziq bir ma'lumotlar, bir insonning taqdiri, uning demak o'sha kechinmalari, jang maydonlaridagi o'sha demak fashistlarni yakson qilish jarayonidagi ularning qahramonliklari, yoki masalan bu yerdan yozilgan xatlarda o'sha jang maydonlaridagi insonlarni tezroq g'alaba qilib, g'alabaga tezroq erishib, o'z vataniga, oilasi bag'riga qaytishlari, kechinmalar yozilganda, juda ham buni o'qigan inson o'ziga katta bir manba oladi, manba. Bu hali kelajakda men bilamanki, ushbu kitob, shu albomlardagi shu yozilgan xatlarni bizni ilmiy tadqiqotchilarimiz, mustaqil tadqiqotchilarimiz o'rganib, hali katta-katta bir ma'lumotlarga ham ega bo'lishadi va buni demak xalqimizga hali bu borada demak ko'p ishlar e'lon qilinadi. Endi kitobni mana yuqorida ko'p aytildi, hozir mana shu televizion orqalida demak ko'rayotgan vatandoshlarimiz ham intiqlik bilan shu kitobni olsak, o'qisak degan fikr bo'ladi albatta. Shuning uchun biz mana shu shonsharab.uz veb sayti bor. Mana shu veb saytida biz kitoblarni, kitoblar o'sha yerda rukni ostida, demak ushbu kitoblarning elektron holatda joylaganmiz. Vatandoshlarimiz o'sha internet orqali shonsharab.uz veb saytiga kirib, mana shu va bundan boshqa kitoblarni ham 2-jahon urushiga oid bo'lgan chop etilgan kitob albomlarini o'qishlari, tanishlari mumkin bo'ladi. Demak, kitob albom demak yaratish g'oyasi mana shu Milliy arxiv bilan birgalikda bizni ishchi guruhlarimiz 2 yil mobaynida o'sha demak viloyat arxivlarida hamda shu O'zbekiston Milliy arxivlarida 2-jahon urushiga oid bo'lgan manbalarni o'rganib, izlanish jarayonida shu demak Milliy arxiv xodimlari, demak shu Ulug'bek Mirtaliyevich hamda demak Anvarjonlar bilan suhbat jarayonida shu chop etsak mana shunaqangi bizda demak g'oyamiz bor edi, ishlanmalarimiz bor edi. Biz ayrim xatlarni saralab qo'yganmiz, shuni hamkorligida chop etsak degan g'oya o'tgan yili chiqqan edi va mana shu 1.5 yil davomida mana shu demak xatlar ustida ishlandi. Endi xatlar vaqt o'tgan sari bilasizlar, qog'oz o'chib ketgan joylari bor. So'zlarni demak nima deb yozilgan ekan degan joylari bor. Mana shuni maxsus demak o'sha nima orqali lupalar orqali kompyuterlarda kattalashtirib ko'rib
Şunu endi kitobxonlarimizga o'qishga qulay bo'lsin deb şu kitoblar demak xatlarini biz demak o'zimiz kiril alifbosida va lotin alifbolarida bu yerda demak mana shu xatlarni demak chop etganmiz. Ya'ni agar mana bu endi ko'z o'tish qiyinda bu juda ham eski xatlar bular mayda yozildi, yozuvda yozilgan. Shuni kitobxonlarimga qiyin bo'lmasin deb biz bunu demak bu yerda hozirgi o'zimizni shu o'qib o'rganishimiz mobaynida bunu demak bunu chop etganmiz. Shuning uchun bu kitoblarni demak shu kitobxonlarimizga demak qulaylik bo'ladi. Mana arxiv hujjatlarini mana ko'ryapsiz, mana juda ham bu qiyin, mayda harflarda. Shuning uchun mutaxassislarimiz bunu kattalashtirib mana bu yerga mana demak o'qishga qulay qilib yaratganmiz va o'sha xatlarni demak kim tomonidan yozilganligi, undagi o'sha g'oyalar, maqsadlarni biz chuqur o'rganib o'sha davrdagi so'zlarni, iboralarni ishlatishgan, ana o'sha so'zlarni ham iboralari ham nima deyilganligi, mana deylik o'sha viloyatimizning ko'p joylarida onani opa ham deyishadi, to'g'rimi? Bir xatni o'qisangiz, opasi to'g'risi, opasi yozayotganda deysiz, lekin u yerda tuyg'u ona to'g'risi ketyapti-da. O'shaning uchun biz bu yerda demak, o'sha xatni o'zida opa degan bo'lsa ham, lekin biz yozganimizda onasiga o'sha onajon deb yozganmiz, shu kitobxon to'g'ri tushunsin deb. Mana shunaqa demak qiziq joylari bor. Ikkinchi jahon urushi albatta bizni vatanimizda, xalqimizda o'chmas biz iz qoldirgan. Lekin mana hozir davlatimiz rahbari, hurmatli prezidentimiz Qurolli Kuchlar boshqarmasi tomonidan 2020 yili G'alaba bog'i yodgorlik majmuasi bunyod etilgan. Mana shu G'alaba bog'i yodgorlik majmuasi bunyod etilgandan so'ng olimlarimiz, tarixchilarimiz tomonidan 2. jahon urushini o'rganishga juda katta demak bel bog'langan. Bu borada demak ishlar hozir davom etyapti, qizg'in olib borilyapti. Hali xalqimizga 2. jahon urushida g'alabaga o'zbekistonliklarning qo'shgan hissasini demak yetkazishimiz, ularni demak son jihatidan ham front ortidagi qahramonliklarini har bitta o'sha vatandoshimizni demak nomlarini mana tikladik. Ular 2 millionga yaqin demak 2. jahon urush qatnashchilarini biz tiklashga erishdik. Mana o'sha yuqoridagi aytgan veb-saytimizda o'sha demak nomlar ham viloyatlar, tumanlar kesimida demak e'lon qilingan. Ular ham o'qib ko'rib tanishish mumkin. Bu demak asarlarni yaratishdan maqsadimiz mana shu tariximizga yoshlarimizni demak ko'proq jalb qilish, O'zbekistonning demak o'sha buyuk shaxslar, bobolari bor yurtni demak ardoqlashimiz, e'zozlashimiz uchun bu kitoblar qilingan. Men o'ylaymanki, bundan buyog'iga ham yana mana yuqorida aytildi, biz hamkorlikda davom ettiramiz va bunday kitoblarni hali ko'p chop etamiz. Shukrdaki rahmat. Mana albatta elektron variantda o'qigandan ko'ra jonli kitob o'qiganga ham baribir yetmaydi. Shu munosabat bilan shu sabab misol uchun mana harbiy bizni qismlarimiz bor, respublikamiz hududlarida, viloyatlarda mana shu joriy yilda mana shu kitobni taqdimotlari mana shu harbiy qismlarda ham o'tkazilishi rejalashtirilganmi Mudofaa vazirligi tomonidan? Albatta to'g'ri aytdingiz, haqiqatan ham demak kitobni elektron variantida o'qish ham bir qulay, lekin buni o'zini olib ko'rib haqiqatan ham o'qish juda ham insonga bir boshqacha bir maroq beradi. Shuning uchun bu kitoblardan biz o'sha harbiy qismlarimizga namuna sifatida yuborganmiz. Ular buni demak o'sha o'zlarini kutubxonalarida, askarlar kutubxonalari mavjud. Ana o'sha kutubxonalarda buni demak harbiy xizmatchilarimiz ham o'qib tanishadi. Bundan tashqari demak bizning o'sha G'alaba bog'i yodgorlik majmuamizda fondida bu kitoblar mavjud. Agar tashrif buyuruvchilar bo'lsa, shu G'alaba bog'i yodgorlik majmuasiga kelganda mana shu kitobni misol uchun ko'rish, o'qish, bu yerda kutubxonalar bor, o'quv zallarimiz bor. O'sha yerlarda demak o'qishlari mumkin bo'ladi. Bundan tashqari mana xalqimiz yuqorida mana aytildi, o'sha demak viloyatlardagi milliy arxivlarimizda ham bu kitoblar yuborilgan. U yerga ham tashrif buyurib kitoblar o'qishlari mumkin. Endi agar mabodo men o'zimga, oilamga buni bir hali xarid qilib olmoqchi edim, asrab qo'ymoqchi edim, bu yerda meni otamni xati bor ekan, meni akamni xati bor ekan deydiganlar bo'ladigan bo'lsa, mana bizga murojaat qilsin, G'alaba bog' yodgorlik majmuasiga yoki bo'lmasam O'zbekiston milliy arxiviga, biz uni ham demak tashkillashtirib beramiz. Rahmat. Demak har ikki mavzu bo'yicha ham yetarli ma'lumotlarga ega bo'ldik. Endi bu yerda ishtirok etayotgan ommaviy axborot vositalari xodimlariga ham bir so'z bersak, agar savollar bo'lsa marhamat. Assalomu alaykum anjuman qatnashchilari.
Mübaz Boca Bey Kaşbayev avala maşikli kitabını yaratıştı minyatçısınken muharrılar, cadgörler, arif adımlar, harbiler, barışa manşu, zahmet işler, size koşkan cadgörlerini kankıştırma avadan tabirleyimiz ve sizlere rahmet ettiğimiz. Yani mavzu ucudaki Kamroğlu, bir tavukhan ekbir Mokşin Madrof, hani Türkiye'nin bağlı nasılan ayet ettiğiz, ben aldım Uzbekistan radyosu işleken paytımda, Rahmat Cumayev degen reisiyonun bir muharrı, Türkiye Nusotlar tarihinde cihazcilik hareketi doğrusunda bir radyo film açtı o geldi. Şimdi uşa cihazcilik hareketleri var Türkiye'de, İstanbul'da kendi okuyanlığına, bunun hayatı kendi bugün doğrusunda malumatları alışken, şu da kıyna alıştı da. Lekun şu radyo film hazır ham Uzbekistan radyosunun arkada saklan yaptı, ben top veremem. Eğer şu mavuz donat edigen bulsa, yana mavuzunu donat ettiremiz. Aynen bana şu cihazcilik hareketi Türkiye'den bağlı ark hareketleri size koşkunlar için rahmet ettiremiz. İkinci masada bana siz müzeye direktörsünüz, müzeye açılığından bir an, İkinci Cihan Uşman bağlı tüzde kop mambalarını, memleketimiz cemaatçılığı indi bile. İkinci Cihan Uşman bağlı tarih hatalar, hala geçen tarih gözümüne titkeni yok. Ulan bağlı azapların hala tart bile etmez. Ben şunlar sıfatla bundan bir tört yıl aldım, Marifat gazetesi egzegiz tuhaf kurdum degen Faruş Tuman'da bir makul yazdım da. Şunda Faruş'un egzblok kışlağından dek kumay malım degen babaya etip verdi. Ben sana 94 yaşta. Faruş kışlağında bitti asker armiyaya bağırdı da, kışlağı hat yoktu bu esetlerinde. Hatta şunu da yazmadı. Ben soppa soğumam, hornum tok, biz galiba kılamız. Ben soppa soğuk kışlağımda kayıt boramam. Biz elbette galiba kılamız. Hep de şiir yazmadı. Çapkar atım yollarını tereyman, senin bilen şanlı cenge yereyman. Nimte nimte kılay gitler degen hayvanını, hem ağrımsan, kanatımsan çökerim. Bana şu hadırki tur satır şiir, Faruş Tuman'da karı toy bulunsa aldım, babayla çıkıp ekbir şey. Kim kasek çalışar, böyle yapsa bu milli maneviyat. Uçtan kayıt kıymaya geldim. Bundan bitti hat koyuyor, bitti şiir koyuyor. Bana şu jatkarlarla, askerlerle, adı vatan bayağı doğrusu olmak şu kalemkaçlarla, bana şuna kalsan halk başını izlep topayılık. Ayrı kitap doğum etse, elektronu varantiyem, boşlu varantiyem, ben şu matını bilen, uşa odamın kim bugünlükle, arkada koyan resimlerini topkep durup, kendi kitabı bize koş bilmek için. Yendeki mesela, bu arada kirli süreciler kan değil. Biz kalemkaçlar aynen şu ikiyle mavuzu bu için. Türkiye tarih ile bağlıgım, Uzbekistan, Nusatlar tarihlerim. İkinci hanım uçluğundan bağlı, açılmadan siz altı doğrusu da kalan kışlar nakış geldi oluyorsunuzlar. Bir tarif sormak için. Rahmet. Rahmet. Albatta bu, şu başta ayet botkenimdik, bu ilk debaçası buldu. Yani ilk kademimiz. Misal için eğer de biz Türkiye ve Uzbekistan alakalar hücretlerde kitabımız hakkında gapiradigan bo'lsak, bu bana birinci biz şu formatını anıqlab olganimiz desek bo'ladi. Yani bana to'g'risini aytaman, o'zimiz ham yani ish shunchalik mushkul bo'lishini bilmagan edik, chunki har bitta manbani, har bittasini o'sha ishlab, har bittasi bo'yicha ma'lumot to'plash o'zi juda ham bir katta ish hisoblanadi. Shuning uchun biz mana birinchi qadamni tashladik. Mani fikrimcha keyingi qadamlarimiz osonlashadi. Mana hozir o'zingiz aytayapsiz, mana o'sha fuqarolarimizda ham qandaydir shu bo'yicha, ya'ni qandaydir mavzu bo'yicha yoki bir yo'nalish bo'yicha takliflar bo'lsa berishsin. Chunki bu bir tomonlama emas, balki bunga shu turkiyalik arxivchilarimiz ham tayyor bunga. Ya'ni ular ham kelinglar, yana mavzu topinglar, yana bitta yo'nalishda yana shunaqa davom ettirsak degan shu fikri bildirishyapti. Chunki yana bir ma'lumot sifatida aytib o'taman, umuman o'sha turkiy davlatlar ichida bu o'sha kitob albomimiz ilki bo'ldi, birinchisi bo'ldi. Hali hech qaysi turkiy davlatlar bilan bunda kitob ya'ni tashkil etilmagan ekan ikki tomonlama. Shuning uchun o'sha Turkiya davlati ham buni juda ham katta, ya'ni arxivchilari juda ham katta baholashyapti va bu mana shu tashlangan qadamni kelib davom ettiramiz degan takliflari bor. Shuning uchun bizning rejamimiz bo'yicha hozir yana chunki manbalar juda ham ko'p, lekin u manbalar bilan ishlovchi shu o'sha tarixchilarimiz yoki o'sha manbashunoslarimiz bo'lsa, ular ham qo'shilishsa juda ham yaxshi bo'lardi. Birgalikda mana shu qanchalik guruhimiz katta bo'lsa, shunchalik mavzuyimiz ham keng bo'ladi. Va o'ylaymanki, keyingi qadamlarimizda ham bundan ham yana boyroq, bundan ham kengroq bir mavzularni kitob shaklida olib chiqamiz. Rahmat. Savollarga o'tamiz. Yana savollar bormi? Bizning darslarimizda. Ruxsat bersangiz, o'sha to'ldirib ketmoqchi edim. Demak, mana o'sha yana bir savolda shunday bo'ldiki, agar o'sha joylarda qalamkashlar, demak shu xabardor bo'lgan insonlar, o'sha viloyatlarda, tumanlarda o'sha ikkinchi jahon urush qatnashchilari to'g'risida bir ma'lumotlar, xatlar, she'rlar bo'lsa,
nima qilsak bo'ladi? Uni mana bizga shu joylardagi mudofaa ishlari boshqarmalari, bo'limlar orqali g'alaba bog'iga yuborsalaring ham bo'ladi, demak milliy arxivga yuborsalaring ham bo'ladi. Biz u ma'lumotlarni olib, albatta keyingi o'sha chop etiladigan kitoblarda buni albatta demak o'rganib xalqqa yana chiqaramiz buni. Yuqoridagi ma'lumotingiz ham biz uchun juda qadrli, mana bitta insondan bitta she'r bilan bitta xat qoldi deyapsiz. Rahmat. Biz hamkorlikka xalqimizni ham jalb qilamiz, tayyormiz. Rahmat. Marhamat, savolga o'tamiz. Alo, bora, assalomu alaykum. Kirib kelayotgan bayram bilan barchani tabriklaymiz. Men Rinsans telekanali ovoz informatsion dasturidan Nigmatullayeva Dinora jurnalistman. Bermoqchi bo'lgan savolim shuki, hozir aytib o'tinglar, O'zbekiston-Turkiya aloqalari hujjatlarda degan kitob anjumani mana bo'lib o'tayapti. Bu taqdimot Turkiyada ham bo'lib o'tadimi yoki bo'lib o'tganmi o'sha? Endi qanday maqsad va rejalar oldinda turibdi? Rahmat. Bu kitob albomni ilk taqdimotini biz Turkiya davlatida amalga oshirdik. U yerda ham shu o'zimizni vatandoshlarimiz qatnashdi. U yerdagi turkiyalik hamkasblarimiz ham qatnashdi va u yerda biz bu kitobni taqdimotini o'tkazdik. Va aytib o'tganimdek, qiziqish juda ham katta bo'ldi u yerda ham va bu rejamiz bo'yicha ko'p o'sha kitobxonlarimiz ham kutayotganligi uchun mana bugungi tadbirga ham biz qo'shimcha qilib ikkinchi taqdimot qilib o'tkazmoqdamiz. Va o'ylaymanki, o'sha bu kitobga agar qiziqqan, ya'ni shu mana hozir Ona jahon orqali ko'rib tarixchilarimiz bo'lishi mumkin yoki o'sha kitobxonlarimiz bo'lishi mumkin, qiziqsa, marhamat milliy arxivimizga tashrif buyursin. Bemalol mutolaa qilish imkoniyatini biz yaratib beramiz. Va yana qaytaraman, uning elektron nusxasini ham veb saytimizdan olish imkoniyati yaratiladi. Rahmat. Savollar bormi yana? Marhamat. Assalomu alaykum. Ishonch va ishonch davriga gazetalar taqdimotidan bo'lib qolish bo'ldi. Avvalo shuni e'tirof etmoqchi edimki, bu yaxshi tashabbus, hayotiy tashabbus va buni kengroq yetkazishda o'zingizlar ham aytib o'tganingizdek, xalqni har bitta xonadonga kirib borishida faqatgina kitob shaklida emas, balki hujjatli filmlar, badiiy filmlar tayyorlash kerak. Shu manbalar asosida askar maktublari, chunki maktub degani bu hayotning bir parchasi degani, bizni ko'z oldimizda har bitta jarayonlar, o'sha urush sahnalari lavhalarini to'liq namoyon etib beradi. Shu bo'yicha ham biror rejalar o'ylanganmi? Rahmat. Biz mana o'tgan yili aytib o'chimiz kerak, o'sha Naismi deymiz, mana shu tashkiloti bilan juda ham uch tomonlama juda ham katta hujjat, ya'ni hamkorlik hujjatini imzoladik. Ya'ni u yerda tarix instituti bor, Uzarxiv agentligi va arxivlar va shu mana shu targ'ibotni amalga oshirishga yordam beruvchi tashkilotimiz ham qo'shildilar. Ya'ni uch tomonlama mana shu hujjatning asosiy mazmuni arxivlarimizda bugungi kunda saqlanayotgan hujjatlarni keng ommaga yoritish. Bu qanday yoritiladi? Ya'ni mana asosan mana hozirgi agarda guvoh bo'lyapsizlar, Renessans telekanallarida ham juda ham ko'p bizni tariximizni yorituvchi, umuman manbalarni yoritib beruvchi ko'rsatuvlar namoyish etilmoqda. Yoki mana xususiy telekanallarimiz ham hattoki boshlashdi. Bu juda ham tahsinga loyiq. Davlat telekanallarimiz doimo yoritib kelishga mana tarix O'zbekiston tarixi telekanallarimiz doimiy ravishda mana shu askar maktublari bo'ladimi yoki boshqa o'sha ikkinchi jahon urushidagi hujjatlarni yoritishga mo'ljallangan turli xil ko'rsatuvlarni ko'rsatib kelishadi. Lekin mana keyingi qadamlarimiz hozirgi o'sha fuqarolarimiz ko'rayotgan o'sha ommabop o'sha deymiz o'sha ko'ngilochar telekanallarimizda ham bu narsani yetkazish bizni keyingi o'sha rejalarimiz. Buning uchun albatta biz o'sha bekorga aytib o'tganim yo'q, shu tarix instituti bilan hamkorlikni amalga oshirmadik, chunki manbalarni to'liq ilmiy asosini ochib beradigan bu bizni tarixchilarimiz bo'lishadi. Va yana bir narsani shu o'rinda aytib o'chimiz kerak, bu ham qiziq bo'lishi kerak. Mana yaqindagini xabaringiz bor, 2019-yilda hurmatli prezidentimiz tomonidan arxivlarimizda saqlanayotgan shu maxfiy tusdagi hujjatlarni ochish bo'yicha vazifa belgilangan edi. Biz mana doimiy ravishda bosqichma bosqich bularni ochib kelayotgandik. Ya'ni bosqichma bosqich deganimda, ya'ni manbalarni o'sha 3ta fond, 5ta fond, 6ta fond qilib ochayotgan edik. Mana navbatdagi fondimiz, ya'ni Serebnik fondi, hamma qiziqtiradigan fondimizni ham ma'lum bir o'sha hujjatlari maxfiylikdan chiqarildi. Bizni tarixchilarimiz bemalol kelib mana shu hujjatlardan ham foydalanishlari mumkin, tadqiqotchilarimiz bo'lsa yoki foydalanuvchilar bo'lsa va undagi hujjatlarni ham biz yoritishga mo'ljallangan turli xil shu ko'rsatuvlar yoki bo'lmasa shu veb saytimizda turli xil maqolalarni e'lon qilishni ham rejalashtirganmiz.
Rahmat. Var mı savollar yana? Merhamet. Savolmaz, taklif var. O'zbekiston ilmiy texnika tibbiyot hujjatlari milliy arxivi bo'lim mudiriman G'ulomjon Musayev. Taklif shundan iboratki, o'z arxiv agentligi rahbariyatiga, mudofaa vazirligi rahbariyatiga mana shu askar maktublari bu kelgusida umumta'lim maktablariga, o'quvchilarga, litseyga, kollejga, oliy ta'lim maskanida ta'sir olayotganlarga ham juda katta bir saboq bo'ladi. Shuning uchun mana shu o'qish boshlangandan keyin uch avlod uchrashuvi bo'ladi, shu tarzda o'tkazsak-da, hali Shuhrat aka bir chiroyli gap aytdingiz. Bu o'sha urushda qatnashgan otaxonlarimizga katta dalda bo'lgan ekan. Buni tarozining ikkinchi tarafi bordi, ya'ni bu yerdagi insonlarga ham dalda bo'lgan. Misol uchun o'sha 4-sinfda o'qiyotgan bola kerak bo'lsa 14 soat stanokda ishlagan o'sha o'zidan katta odamlar. Otam yaxshi ekan, hammasi joyida ekan degan. Shuning uchun menimcha shuni bolalarimizga bir nima qilsak maqsad muvofiq bo'ladi degan taklifim bor. Rahmat. Marhamat. Inobatga olamiz. Juda ham yaxshi, haqiqatan ham buni davom etkizish kerak. Nafaqat deylik o'sha o'qish uchun, balki o'sha yetkazgan yoshlar bilan o'sha uchrashuvlarda albatta bu kitoblarni, demak, taqdimoti, bu yerda yozilgan o'sha xatlarning mazmun mohiyati, ularni o'sha to'g'ri etdingiz, vatanparvarlik ruhida tarbiyalashimiz kerak. Sababi mana bu aynan shu matbuotni shu vatan himoyachilari kuni arafasida o'tkazishimiz o'zi maqsadi ham shu. Ya'ni bular ham o'sha o'z vaqtida vatan himoyachilari bo'lgan. Bularni hech qachon unutishimiz kerak emas. Bularni faqat nomlarini abadiylashtirib, ularni qilgan qahramonliklarini xalqqa yetkazib va shu ruhida yosh avlodni birgalikda hamkorlikda tarbiyalashimiz kerak. Buni davom ettiramiz. Taklif juda ham yaxshi, menga ma'qul bo'ldi. Qilamiz. Rahmat. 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 Bahriddin Flora Gumar, Ushonch Daveriya gazetasi, radio, tele gazeta muhbiriman. 50 yil Tohir aka Rixsiyev degan qo'shnimiz bo'lgan edi. Tug'ilgan yili 1942 yil, o'lgan yili 26 iyul 1942 yil. Hamma dokumentlarda, hujjatlarda SSRni bo'ylab yurganman, qidirganman. 2014 yilda qazo qildim. 50 yil o'sha odam tirik deb yurganman. Qolmagan nimalar qolmadi? Moskva ham, Podolsk ham, hammasini. Oxiri 50 yil ichida o'sha odam tirikligini topib, radio, tele, katta gazeta maqola qilganman. Ya ubit pod Batayskim degan Pravda Vostoka. O'shancha aytayapman, xotira kitobda ham o'lgan o'sha Tohir aka. Shuncha ko'p odamlar bor ekanki, o'lgan deb. Lekin ular, kechirasiz, 21 asrda o'lganlar. 20 asr oxirida o'lganlar. Shuncha agar iloji bo'lsa, jurnalistlarda juda ko'p o'ylarida arxivi bor. Manda audio, foto, video hammasi bor. 40 yil mana shu temani 9 mayni men rejissor, shahar rejissori bo'lgan menga berishardi. Hamma ssenariylarim bor. Demak, siz arxivga bajonli topshirishga tayyorsiz. Yo'q, arxiv emas. Bir tadbir nima? Tanlov qilsangiz, butun jurnalistlar o'zini arxivini olib kelsin. Siz tanlaysiz kimga birinchi o'rin. U nomiga, nomiga. Lekin uyda yotish kerak emas o'sha arxivlar. Mana to'la. Tohir akani birinchi yozmani Ustinovga yozganman. Dadam 3 urushda bo'lgan. Fahriddinov Umar. O'sha aytdi, nimaga o'qitiraman seni? Yozgin Rixsiyevga yordam bergin deb. Ustinovga yozganman 11-chi perom bilan o'shani ham originalini Tohir akadan olib, o'shani hammasini saqladim. Rahmat. Demak, matbuot anjumandan keyin yana alohida gaplashib olinadi. Albatta. Flora opa, biz sizni juda ham yaxshi bilamiz. Katta rahmat. Sizni arxivingiz juda ham boy, to'g'risini aytishimiz kerak, chunki mana doimiy shu aloqalarimizni sifatida doimiy yordam berib keladigan jurnalist sifatida sizni bilamiz. Albatta, boshqa bir jurnalistlarimiz ham mana sizga o'xshagan, mana shunday arxivi boy bo'lgan, o'zi mana o'zingiz olib chiqqan maqolalaringiz, o'zingiz shu, hattoki men bilaman, shu sizda juda ham bir noyob bo'lgan fotolaringiz bor. Ana shunaqa topshirmoqchi bo'lganlar bo'lsa, albatta biz bilan hamkorlik qilsa juda ham yaxshi bo'lardi va tanlov sifatida aytgan taklifingiz ham juda ham yaxshi taklif. Buni albatta biz amalga oshiramiz. Rahmat. Savollarga o'tsak, marhamat, savollarga o'tak. Keling. Assalomu alaykum. O'zbekiston 24 radio kanalidan Durdona Maytiyeva bo'laman. Umuman mana shu taqdimotlar mana yaqinda o'tkaziladigan Belarusdagi ko'rgazmada ham o'tadimi va bu qiziqish, tashabbus asosan qaysi davlatlardan ko'proq chiqyapti? Mana yaqinda xabar topdim, aynan 17 yanvar kuni
boshlanadigan ko'rgazma haqida. Va ikkinchi savolim shuki, mana arxiv agentlik Telegram kanalida ko'plab shaxslar haqida ma'lumot beriladi. Ular haqida ko'proq ma'lumot olish uchun tug'ilgan sanalari ko'pincha keltirilmaydi. Bu narsa yo'qligidami yoki buni misol uchun muhimmas deb hisoblanadimi? Shu narsani ham qo'shib kanalga e'lon qilsa bo'ladimi? Keyin oxirgi savolim mana shu xatlarni saralash jarayoni agar javob berilgan bo'lsa uzr, sal kech qoldim. Saralash jarayoni qanday? Ya'ni senzuradan o'tadimi? Bu xatlarni ma'no mazmuniga qarab beriladimi yoki qandaydir nyanslar hisobga olinadimi e'lon qilinmasligi uchun? Rahmat. Rahmat. Savolingiz uchun agar ruxsat bersangiz men javob beraman. Avvalambor juda ham yaxshi savol. Va nima desam bo'ladi, yaqinda bo'lib o'tadigan yana bir xalqaro tadbir to'g'risida bo'ldi. Darvoqa 17 yanvar kuni joriy yil Belarusiyada u yerdagi endi Belarusiyadagi muzeyning nomi shunaqa, ya'ni Ulug' Vatan urushi xotiralar muzeyi, u katta davlat muzeyi va shu yerda Belarusiya madaniyat vazirligi, aynan biz aytib o'tgan muzey O'zbekiston Respublikasi Uzarxiv agentligi hamda Belarusiyadagi O'zbekiston Respublikasi elchixonasi hamkorligida inson xotirasi abadiy mavzusida katta bir ko'rgazma o'tyapti va ko'rgazma bilasizmi, bevosita o'zbek jangchilarining 2. jahon urushidagi g'alabaga qo'shgan hissasiga bag'ishlangan. Va Uzarxiv agentligi O'zbekiston kino fotofoni hujjatlari milliy arxividagi O'zbekiston milliy arxivlaridagi taqdim etgan hujjatlarni nusxalari u yerda qo'yiladi va ular bevosita e'tirof etyapti. Oldindan, ya'ni ko'rgazmadan oldin e'tiroflar keldi. Ya'ni mana O'zbekistondan 2 millionga yaqin o'zbek jangchilari 2. jahon urushida qatnashgan bo'lsa, bevosita o'sha Belarusiya tuproqlarida jang qilgan biz vatandoshlarimiz, haqiqiy vatan himoyachilari, ularni nomma-nom va kerak bo'lsa o'sha hujjatlarda, fotolarda aks etganligini bevosita katta bir yuksak qadrlamoqdalar va bu ko'rgazma 5 martga qadar davom etadi. Ya'ni bir necha oy davomida vaqtinchalik deb nomlansa-da bir necha oylik ko'rgazma bo'ladi. Menimcha bu birinchi savol va askar maktublari u yerda aks etmadi. Hali afsuski biz ularga yetkazib, chunki hali O'zbekistonda taqdimoti bo'lmagan edi, lekin yaxshi taklif bo'ldi Durdonaxon, balki biz ularga yana ko'rgazmani boyitish uchun bu elektron nusxalari bilan va mazmuni bilan yetkazamiz, chunki ikki tilda yozilgan maktublarni tarjimasi bor. İkinci savolga o'tadigan bo'lsak, ya'ni qanday saralandi? Darvoqa O'zbekiston arxivlarida 5000 dan ziyod aniqlandi. Biz aniqlaganlarimiz bu maktublar va qaysi senzura bo'yicha? Senzura bo'lmadi. O'zi agar senzura to'g'risida gapiradigan bo'lsak, 2. jahon urushi paytida konvertlarga solinmagan ekan maktublar, ular uchburchak holatdagi buklangan. Sababiga ham shunday bo'lganki, o'sha nima desam bo'ladi, o'sha paytdagi senzura majbur qilgan, har bitta konvert bab yirtib tashlangan, ochib o'qilib, u yerda endi harbiy qismini yozish mumkin bo'lmagan. Mana bu yerda harbiylarimiz, hurmatli nimalarimiz, askarlarimiz, generallarimiz o'tirishibdi, bilishadi. Ba'zi bir shunaqa sirli ma'lumotlar bor, ular yozilmaydi maktublarda va shunaqa yozilmaganmi degan ma'noda bab senzuradan o'tkazilgan. Shuning uchun bizga senzuradan o'tkazishga hojat qolmagan. Bu yerda ochiq fondda hamma maktublar, maxfiylik grifi yo'q. Saralab olishda hozir mana rahbarlarimiz aytib o'tishdi, ya'ni tillarda, deylik, arab imlosida yoki lotin imlosida yozilganligi, uni ichida rus tilida yozilganlari bor, o'zbek tilida yozganlari bor, she'rlar, qo'shiqlar va uni yozayotganda nafaqat o'qishni o'zida to'xtalib qolasiz, uni matnini matn sifatida ko'chirishda, ya'ni bir kompyuterda terayotganimizda ba'zi bir so'zlarni yozayotganda bevosita to'xtab qolamiz. Nimaga ishim yana cho'zildi? Men ona tilida so'zlamagan odamlarni, ya'ni ona tilimni shunday sog'indimki deb yozadi. So'zlamagan odamlar ichida yurib, hozir ona tilimni unutib qo'yapmanmi deb qo'rqaman gohida deydi. Hech kim bilan gaplasha olmayman deydi. Ya'ni boshqa tilda gaplashilgan, u yerda endi shunaqa ta'sirli so'zlari bor yoki hozir mana aytib o'tdilar, opa deb. Samarqand tomonlarida biy derkan, men biyimga deb yozadi. Shunaqa tomonlari. Endi bu bizni dunyo qarashimiz bo'yicha, balki bizni tor dunyo qarashimiz bo'yicha saralab olgandir biz va hozir mana rahbarlar tomonidan aytildi, agar bu qiziqish uyg'otsa jamoatchilikda buni to'plamlari davom etadi va u har bitta askar maktubi, har bitta taqdir, eng qiziqarlisi birorta maktubda qo'rquv yo'q. Ya'ni men qo'rqyapman,
yoki bir qanaqadir baribir bilinadi-yu yozilgan satrlar orasida qanaqadir bir dahshat yoki bu yerga bu yerda hozir sovuq mana misol u tomondagi o'sha o'rmonlar endi o'zingiz tasavvurga sig'dirasizlar geometrik nuqtai geografik nuqtai nazardan iqlim sharoitlari boshqacha unaqa so'zlar yo'q. U yerda shu biz urushdan keyingi orzularni ko'proq ko'ramiz. Men urushdan qaytib borgandan keyin bundoq qilamiz yoki mana eng asosiysi o'zini sog'ligini bildirib qo'yish. Chunki tirikmikan degan hadik bu yerdagi millionlab bizning vatandoshlarimiz, onalar, singillar, yorlarning qalbida mana shuna bo'lib turgan. Tirikmikan mana shu maktubni, ya'ni bitta xabarni kelishi, bolasi to'g'risida yoki yori otasi to'g'risida kelishni o'zi juda bir katta voqealik. Va ikkinchi jahon urushidagi qatnashchi sifatida yozilgan endi bularni yo'q bo'lganlarni, ya'ni o'sha o'tganlarni bu yerdagi yozgan jasorati menimcha bugungi yoshlarimizdagi o'sha nolish, bugungi kundagi ba'zi bir narsalarni qadriga yetmaslikni o'rniga vatanparvarlik hissini uyg'otadi. Shu tinchlikni qadriga yetish va mana shu vatanimizni sevish yoziladi deb men bir-birda uydagi nonni sog'indim deb yozdim. Shunday yozilgan so'zlari bor, nafaqat qora ko'zlarim va so'zlar deb yoziladi. Redaksiyalarga, nashriyotlarga rafaqa yozilgan juda ko'p she'rlar va nimalarda hozir mana Shukrat aka aytmoqchi, nafaqat bizni, sizlar deydi, biz mana shu jangni qilamiz, sizlar ham bizga bir front ortidan yetkazib berayotgan rejalaringizni endi oshirib bajaringlar. Biz sizlar bitta deylik qanaqadir o'q ishlab chiqarsanglar, u o'qni nest nobud qilmasdan albatta o'sha dushmanni yengishga sarflaymiz deb yozilgan va juda ta'sirli va bu yerda hech qanday senzura bo'lmadi va keyinchalik ham maktublar ochiq fondda alohida kolleksiya sifatida saqlanyapti, buni foydalanish mumkin. Hozirga aytib ketilgan o'chib qolgan yoki o'qilmagan joylarda o'qishlarga arxivchilarimiz albatta yordam beradi va ijtimoiy tarmoqlarda biz maqsadimiz nafaqat endi o'sha hozir mana aytildi foydalanuvchilarga bemalol yetkazish va bu yerda mana O'zbekiston Milliy kutubxonasi o'tiribdi. Rahmat tashriflar uchun biz taklif qilgandik. Bu yerda O'zbekiston Milliy kutubxona va kutubxonalarda mana Texnokorp o'tiribdilar hamkorlarimizdan uni elektronni boshqa bir shakllarda balki yetkazish niyatlarimiz bor. Rahmat. Rahmat. Anvarjon, mana arxivda saqlanayotgan 5000 dan ziyod askarlar maktublarining birortasida hal aytganingizdek o'limdan qo'rqish, qiyinchiliklardan nolish qayd etilmagan deyapsiz. Bu mana shu fikrlarni isboti. Endi bizda jonli matbuot anjumanimizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib borayotganligi sababli fursatdan foydalanib xalqimizni va shu sizlarni ertangi Vatan himoyachilari bayrami bilan chin ko'ngildan tabriklaymiz va har ikki kitob ham albatta bizni shu ma'naviy hayotimizda juda katta iz qoldiradi. Askar maktublari kitobi misol uchun mana 2-chi jahon urushi haqidagi o'sha ma'lumotlarni to'liq ma'lumotlarga ega bo'lishimiz bilan birgalikda bugungi tinchlik, osoyishtalik, o'sha vatanni sevishga bizni o'rgatadi. Va Turkiya O'zbekiston aloqalari kitobi esa bu mamlakatimizning keyingi paytda jahon hamjamiyatidagi o'rni ortib borayotganligi, qardosh xalqlar bilan, umuman rivojlangan mamlakatlar bilan muhtaram prezidentimiz boshchiligida nufuzimiz ortib borayotganligi va jahon shu xalqlari madaniyatidan biz juda katta bir saboq olayotganligimiz va ular bilan hamkorligimiz kuchayib borayotganligini albatta dalolat beradi. Hurmatli yurtdoshlar, bugungi matbuot anjumanimizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi va bugungi bayram munosabati bilan tashkil etilgan matbuot anjumani va dolzarb mavzularda tashkil etilgan tashkilotchilik uchun O'zarxiv agentligi rahbariyatiga hamda Mudofaa vazirligiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Fursatdan foydalanib yana bir bor xalqimizni, sizlarni ertangi bayram munosabati bilan tabriklaymiz. Sog' bo'linglar, yurtimizda hamisha tinchlik bo'lsin, xotirjamlik bo'lsin, mamlakatimiz taraqqiyoti yanada gullab yashnayversin. E'tiboringiz uchun tashakkur, salomat bo'ling.